shukr qilishni biladigan inson oyoqlari toshga qoqilganda ham oyog'i boriga shukr qiladigan insondir. O'zingizni baxtsiz deb hisoblasangiz, og'ir xastaliklardan azob chekayotgan insonlarga boqing. Shuning uchun sabr chorasiz vaziyatda ham go'zal oqibatdan umid qila olish san'ati ekanligini yoddan chiqarmang. Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz muxlislari. Baxt va omad sizni hech qachon tark etmasligini tilagan holda noyabr oyi uchun kutilayotgan oylik munajjimlar bashorati ma'lumotlari bilan tanishtirib o'tamiz. Quy burji vakillari kuz faslining oxirgi oyida quy burji vakillari o'zgarishlarni kutishlari mumkin. Bu shaxsiy o'sishga ham professional sohaga ham birdek tegishli bo'ladi. Bu oy o'z navbatida yomon odatlar va kamchiliklardan xalos bo'lish uchun ham qulay vaqtni taqdim etadi. Katta ehtimol bilan yaqin munosabatda bo'lgan juftliklarda ruhiy aloqa kuchli rivojlanishi kutilmoqda. Kasbiy faoliyatda bu belgi vakillari o'z g'oyalari haqida o'ylashga ko'proq e'tibor qaratishadi. Boshqalar bilan muloqot sizning fikringizga ta'sir qilishi va hatto uni tubdan o'zgartirishi ham mumkin. Sezgi keskinlashadi va u sizga ishbilarmonlik muzokaralarda yaqindan yordam beradi. Yaxshi bitimlar tuzish uchun siz instinktga tayanishingiz mumkin. Noyabr oyida quy burji vakillarining romantika borasidagi sevimli mashg'ulotlari ularga martaba zinapoyasida ko'tarilishga yordam berishi ehtimoli yuqori. Sizning jozibangiz ayniqsa ish muhitida keskin tarzda bo'ladi. Bu belgining yolg'iz vakillarini martaba istiqbollari yaxshi bo'lgan qarama-qarshi jins vakillari ko'proq o'ziga jalb qiladi. Shu bilan birga bu davrda quy burji vakillari og'ir jismoniy faoliyatdan va ekstremal sportlardan butkul voz kechishlari kerak. Bu oyning asabiylashish va hissiy tomondan ta'siri charchoqni keltirib chiqarishi kutilmoqda. Ko'proq dam olish harakatida bo'lishingiz tavsiya etiladi. Buzoq burji vakillari bu oyda buzoq burji vakillari boshqa insonlar bilan bo'ladigan munosabatlarga e'tibor qaratishlari muhim sanaladi. Sizni shovqinli davralardan ko'ra uy farovonligi ko'proq o'ziga jalb qilayotganligini sezasiz. Agar yaqin munosabatlarda muammolar paydo bo'lsa, ularni hal qilish va juftingiz bilan aloqani mustahkamlash harakatida bo'ling. Kasbiy faoliyatda noyabr oyi buzoq burji vakillariga hayratlanarli parvozlarni va'da bermaydi, ammo noxush holatlarni oldini olishga imkon beradi. Ehtimolsiz yaqin qarindoshlaringizdan yordam so'rash yoki oilaviy biznesni yo'lga qo'yish haqida jiddiy o'ylab ko'rarsiz. Bu belgining yolg'iz vakillari hozirgi vaziyatdan zavqlanishlari kutiladi. Agar buzoq burji vakillarining jufti ularni qandaydir tarzda cheklaydigan taqiq o'rnatishmoqchi bo'lishsa, bu ularga yoqmasligi aniq. Biroq bu munosabatlarga sovuqlik tushirishga arzimaydi. Katta ehtimol bilan boshqa mamlakatdan kelgan inson bilan tanishuv bo'lishi kutilmoqda. Shu bilan birga buzoq burji vakillari tanasining himoya kuchlari hozir eng yaxshi holatda bo'ladi. Bu shamollash va boshqa xastaliklarga qarshi kurashishda yordam beradi. Biroq ovqatdan zaharlanishdan nihoyatda ehtiyot bo'lishingiz lozim. Egizaklar burji vakillari noyabr oyida egizaklar burji vakillari o'z ishlari uchun e'tibor va e'tirofga muhtoj bo'lishadi. Bu oyda ular diqqatini ishga va sog'ligiga qaratishi lozim. Bu oyda siz baquvvat bo'lasiz va boshlagan har bir ishingizni oxirigacha yetkaza olasiz. O'z navbatida bu belgi vakillari uchun katta hajmdagi ma'lumotlar bilan ishlash oson kechishi kutilmoqda. Bundan tashqari yulduzlar ularga adolatli nigohi bilan qarashi kutiladi. Shuningdek, egizaklar burji vakillari ishlari borasida zarar yetkazadigan bir lahzali qaror borasida jiddiy o'ylab ko'rishlari kerak. Siz ko'p vaqtingizni mayda-chuyda narsalarga bag'ishlaysiz, lekin har doim ham u shunga loyiq bo'lavermaydi. Noyabr oyida egizaklar burji vakillarining ishqiy kayfiyati yanada kuchayadi. Siz boshqalarga e'tibor berishni va yoqimli sovg'alarni xohlab qolasiz. Sizning jozibadorligingiz va hirsga moyil ekanligingiz eng yuqori cho'qqisida bo'ladi va bu sizni uchrashuvlarga borishga turtki beradi. Yolg'iz egizaklar burji vakillarini eng muhimi darhol ko'rinmaydigan sirli tabiat o'ziga jalb qilishi kutilmoqda. O'z navbatida sog'lom ovqatlanish tarzini tanlash ijobiy natija beradi. Siz dietani qayta ko'rib chiqib, immunitet tizimingizni mustahkamlashingiz va mavsumiy xastaliklarga qarshi turishingiz lozim. Qisqichbaqa burji vakillari bu oy qisqichbaqa burji vakillari quyosh ta'siri ostida bo'lishadi. Ayniqsa bu boshqalarning sevgisi va e'tiboriga muhtoj bo'lishida o'z aksini topadi.
Shunga ko'ra ular uzoq vaqt yolg'iz qola olmaydilar va ko'p vaqtlarini juftlari bilan o'tkazishga moyil bo'lishadi. Bundan tashqari, quyosh bu belgi vakillariga ulkan hayotiy energiya beradi. Bu ko'plab qiyinchiliklarni yengib o'tishda yordam beradi. Ishbilarmonlik sohasida qisqichbaqa burji vakillarining ijodkorligi va topqirligi maqtovga sazovor. Hatto eng oddiy ishlarni ham suv elementining bu belgisi vakillari san'at asari darajasiga chiqara olishadi. Rahbarlaringiz, hamkasblaringiz va sheriklar bilan umumiy til topish qobiliyatingiz atrofdagilarni hayratiga sababchi bo'lsa ajab emas. O'zaro yaqin munosabatda bo'lgan qisqichbaqa burji vakillari nikoh taklifi bilan ro'para bo'lishlari ehtimoli yuqori. Bu belgining yolg'iz vakillari o'z muxlislari e'tiborisiz umuman zerikishmaydi. Sizning bir nechta muxlislaringiz bo'ladi va ularning ba'zilari yuqori ijtimoiy mavqega ega bo'lishi kutilmoqda. Bundan tashqari, bu davrda sog'lik qisqichbaqa burji vakillariga pand bermaydi. O'rtacha jismoniy mashqlarni bajarish tavsiya etiladi. Raqsga tushing, ishni zavq bilan birga birlashtirishga harakat qiling. Arslon burji vakillari kuz oyining oxirgi oyida Arslon burji vakillari ko'proq shaxsiy hayotga asosiy e'tiborni qaratishlar lozim. Siz uchun hamma qiyinchiliklardan yashirinadigan joy borligini bilish bu siz uchun juda muhim ahamiyat kasb etadi. Sizning hayotingizda ota-onangizning o'rinlari ham oshishi kutiladi. Bu tashrif borasida va yaqinlaringizga yordam, qo'llab-quvvatlash borasida o'z aksini topsa ajab emas. Oy o'rtalarida Arslon burji vakillari o'zining asl g'oyalari va rejalarini namoyish etish imkoniyatiga ega bo'ladi. Biroq bu belgi vakillarida haddan tashqari subyektiv to'sqinlik yuzaga kelishi xavfi mavjud. Muammolarni hal qilishda zamonaviy yondashuvlarni rad etib, an'anaviy usullarga e'tibor qaratishingiz lozim bo'ladi. Arslon burji vakillari harakatlarga ko'proq e'tibor qaratishlari kerak. Yordam, samimiy ishtirok va qo'llab-quvvatlash so'zdan ko'ra ko'proq ahamiyatga ega bo'ladi. Bu burjning yolg'iz vakillari o'z muxlislarini diqqat bilan ko'rib chiqishlari kerak. Ishonchni qozonish uchun siz haqiqiy sevgingizni eslab qolishingiz mumkin. Ochiq havoda yurish va o'rtacha jismoniy faollik salomatligingizni yaxshilashda yordam beradi. Biroq bu oyda sizga professional yordam kerak bo'lishini yoddan chiqarmang. Parizod burji vakillari bu davrda Parizod burji vakillari asosiy e'tiborni boshqalarga yordam berishga qaratishlari kerak. Oila va do'stlarga yordam berish birinchi o'rinda turadi. Bu belgi vakillarning amaliyligi va konstruktiv ekanligi muvaffaqiyatga erishishlariga asosiy yordamchi sanaladi. Ish masalalarini hal qilishda Parizod burji vakillariga teng keladigani bo'lmaydi. Sizning o'tkir zehningiz va idrokingiz eng qiyin vaziyatlardan chiqish yo'llarini topishda yo'lboshchi vazifasini o'taydi. Siz o'zingizga tegishli bo'lgan ma'lumotlarga asoslanib, ishlarning holatini obyektiv baholay olasiz. Bundan tashqari, sizning ishontirish qobiliyatingiz yaxshi bitimlar tuzishga va muvaffaqiyatli muzokaralar olib borishga yaqindan yordam beradi. Parizod burji vakillarining shaxsiy hayotida hamma narsa oddiy tarzda kechmaydi. Bu oy siz uchun munosabatlar emas, balki uchrashuvlar jarayonini ham muhim ahamiyatga kasb ettiradi. Ideal juft bilan uchrashish uchun sizga o'zingizning xudbin ekanligingizni yumshatib, bag'ri kengroq bo'lishingiz tavsiya etilmoqda. Noyabr oyida Parizod burji vakillari sog'lig'iga katta e'tibor berishlari va ekstremal sport turlaridan voz kechishlari maqsadga muvofiq hisoblanadi. Tarozi burji vakillari noyabr oyida Tarozi burji vakillari uchun asosiy vazifa moddiy farovonlikni mustahkamlash va daromadlarni oshirishdan iborat bo'ladi. Qarzlarni qaytarish va moliyaviy muammolarni hal qilish imkoniyati yuqori darajada turadi. Biroq siz bu borada tejashga qodir bo'lmaysiz. Sarf xarajatlaringiz ko'payadi. Bu sizni pul borasida o'ylashga majbur qiladi. Shuningdek, bu oyda Tarozi burji vakillarining amaliy va ixtiyoriy ekanligi bu belgi vakillarga jamg'armani rejalashtirish va biznesni rivojlantirish masalalari bilan shug'ullanish imkonini beradi. Qaror qabul qilish uchun sizga ko'proq vaqt kerak, lekin bu har doim ham sherigingizga mos kelmasligi mumkin. Shu sababli bitimlar va shartnomalar tuzishda qiyinchiliklar yuzaga kelishi ehtimoli yuqori. Oilaviy munosabatlarda bu burj vakillari tinchlik va hamjihatlikka intilishlari kerak. Katta ehtimol bilan sizning munosabatlaringiz yangi bosqichga o'tadi yoki ikkinchi yarmingizning ota-onasi bilan iliq munosabatlarni yo'lga qo'yish maqsadga muvofiq hisoblanadi. Qanday bo'lmasin, siz mojaro va ehtiroslardan uzoqda turishingiz kerak.
ortiqcha zo'riqish sog'lig'ingizga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkinligini yoddan chiqarmang. Asosiysi siz uchun yaxshi dam olish ekanligini unutmang. Chayon burji vakillari bu oyda chayon burji vakillari o'z muammolari va muhim masalalarni hal qilishga asosiy e'tiborni qaratishlari lozim. Siz xudbin bo'lishingiz mumkin, lekin maksimal natijaga erishish uchun qaysi yo'nalishdan borishni o'zingiz hal qilishingiz kerak. Siz keraklicha energiyaga ega bo'lasiz. Shuning uchun noyabr oyida sport zaliga yozilish maqsadga muvofiq hisoblanadi. Professional sohada siz odatdagidan ko'ra faolroq bo'lasiz. Maqsadli bo'lish va aniqlikka erishishda qat'iyatlilik bu ajoyib fazilatlardir. Ammo siz shoshilmasligingiz kerak. O'z nuqtai nazaringizning to'g'ri ekanligini boshqalarga xushmuomalalik bilan yetkazishga harakat qiling. Shaxsiy munosabatlarda chayon burji vakillari juda qiziqarli burilishlarga ega bo'lishadi. Hamkorlar bilan to'liq tushunishga erishish choralarini ko'rishingiz lozim. Ziddiyatlarni maksimal darajada kamaytirishga harakat qiling. Shuni yoddan chiqarmangki, bir vaqtning o'zida bir nechta romanlarga kirishishdan ehtiyot bo'lishingiz lozim. Bundan tashqari siz ajoyib sog'lig'ingiz bilan maqtana olasiz. Bu sizni tushkunlikka solmaydi va har qanday xastalikka qarshi choralarni ko'rib qo'ying. Yo'qotar burji vakillari bu davrda yo'qotar burji vakillari maxfiylikni xohlab qolishadi. Bu sizning fikrlaringiz va sayr harakatlaringiz tan olinishiga qarshi bo'ladi degani emas. Faqat siz yashirincha harakat qilishga moyil bo'lasiz. Xayriya ishlarini boshlash bunda o'z aksini topsa ajab emas. Shu bilan birga sizning kasbiy qobiliyatingiz keskinlashadi va siz voqealarning u yoki bu tomonini bashorat qilishingiz, to'g'ri qaror qabul qilishingiz muhim sanaladi. Boshqalarning biror bir tafsiloti va harakati sizni cheklab qo'ymaydi. Ehtiyot bo'ling va provokatsiyalarga berilmang. Sizning dushmanlaringiz sizni xato qilishingizni kutishmoqda. Bundan tashqari, o'qotar burji vakillarining amaliy ekanligi shaxsiy sohada ham namoyon bo'ladi. Siz aniq sevgi va yaqin insonlarning munosabatlari o'rtasidagi farqni aniqlashga harakat qiling. Sizni hid va teginish sezgilarini faollashtiradigan har qanday narsa o'ziga jalb qiladi. Siz albatta kichik romantik sarguzashtlardan voz kecha olmaysiz. O'z navbatida o'qotar burji vakillari turli xil mavsumiy xastaliklarga va shamollashga moyil bo'lishadi. Bundan tashqari sport bilan shug'ullanayotganda shikastlanish xavfi yuqori ekanligini yoddan chiqarmang. Tog' echkisi burji vakillari noyabr oyida tog' echkisi burji vakillari jamoat hayotiga ham bir oz e'tibor qaratishlari kerak. Yangi tanishuvlar ta'sirli bo'lishi ehtimoli yuqori. Biroq sizning ijtimoiy faolligingiz sherigingizning rashkini qo'zg'atishi mumkinligini unutmang. Kuz faslining oxirgi oyida ish borasidagi faolligingiz shunchalik hayratlanarli darajaga ko'tariladiki, agar siz hamfikr insonlar yoki yaqin do'stlaringizdan yordam so'rasangiz, yangi loyihalar va foydali bitimlar tuzish imkoniga ega bo'lasiz. Yangi biznes sheriklar yoki investorlarni qidirish uchun ideal davr taqdim etiladi. Tog' echkisi burji vakillarining shaxsiy hayotida yoqimli tanishuvlar va romantik uchrashuvlar bo'lishi kutilmoqda. Biroq bu uchrashuvlar jiddiy munosabatlarning boshlanishiga olib kelishi dargumon, chunki oilali hayot bilan ular xotirjam bo'lishlari qiyin. Sizning muhim insoningiz his tuyg'ularingiz yo'qolayotganligini his qilishi qiyin bo'lmaydi. Ehtiyotkorlik va e'tibor sizning yuragingizni yoritishda yordam beradi. Charchoq odatdagidan ko'ra tez-tez sizni bezovta qiladi. Bu oyda sifatli dam olishni e'tiborsiz qoldirmang. Qovg'a burji vakillari noyabr oyida qovg'a burji vakillarining barcha diqqati martaba masalalariga qaratiladi. Ehtimol siz yaqin kelajakda martaba pog'onasini ko'tarilishiga yordam beradigan boshqa qadamlarni rejalashtirayotgandirsiz. Eng yaxshi taktika o'zingizni saqlab qolish, o'zingizni yo'q deb ko'rsatib, obro'yingizga jiddiy putur yetkazmaslikdan iborat bo'ladi. Sizga nafaqat martaba o'sishi, balki qo'shimcha qimmatli bilimlarni olib keladigan eng zo'r vaqtga ega bo'lasiz. Bu oyda rasmiylar bilan muloqot qilishingiz va muammolarni rasmiy darajada hal qilishga e'tiborliroq bo'ling. Quvvatlar yaqin munosabatlarda bo'lganlarni, hamkasblar o'rtasida yuzaga kelgan nozik his-tuyg'ularni namoyon qiladi. Qovg'a burjining yolg'iz vakillariga karmik sevgisi bilan uchrashish imkoniyati beriladi. Shikastlanish xavfidan ehtiyot bo'ling, shuning uchun oyoqlarda ortiqcha yuklanish hosil qiladigan sport turlari bilan shug'ullanmasligingiz kerak.
Baliq burji vakillari bu oyda baliq burji vakillari o'z bilim doiralarini kengaytirishga yordam beradigan yangi bilimlarga bo'lgan ishtiyoqini sezishadi. Ehtimol siz hayot falsafangizni tubdan qayta ko'rib chiqishni istab qolarsiz. Siz o'zingizning ichki ishonchingizga qat'iy amal qilishingiz lozim. Professional sohada baliq burji vakillarida katta o'zgarishlar bo'lishi kutilmaydi. Malaka oshirish kurslari yoki yangi narsalarni o'rganishni boshlash sizni ijodiy va original g'oyalarga undashi mumkin. Shaxsiy munosabatlarda bu burj vakillari o'z turmush o'rtog'i bilan ko'proq vaqtni birga o'tkazishi, uni ijtimoiy tadbirlarga jalb qilishi kerak. Yolg'iz baliq burji vakillari jufti bilan uchrashish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Bunda ehtimol do'stingiz sizni qiziqarli inson bilan tanishtirib qo'ysa ajab emas. Tanangizni ortiqcha yuklamang va yetarli darajada dam oling. Bu virusli xastaliklarga qarshi kurashda sizga muhim yordamchi ekanligini yoddan chiqarmang.